Biz başladık Çavuşan doğrusu vaziyetini bir cümle yığınca kıldık. Ben diyen de Koreya ile Çavuşan söhbət ötküzüldü. Birinci ayının 9. günü idi vatandaşım. Hem de şunun münasebetlik birlikte. Amerika çoğun gayretke kelip Çavuşan'da uruş kozgumaydıgan boldu mu? Mavzulu haber birinci ayının 7. gün Venvitor beti ilan kılındı haber. Bundak başlandı. Yakında Çavuşan yadro kuralları meselesini bir taraf kılış, yaxşılık qarab yüzlenip aktif signal ottırğı çıktı. Bolup mu Çavuşan bilen Koreyanın yukarı derecelikle söhbeti ötküzmekçi bolğanlığı Çavuşan yerim araladaki ciddi vaziyetini pasaytkendek boldu. Halkılık bir tarafı şu ki Amerika hem tinçlik signal tarqıtışı başladı. Çavuşan'da rastlı uruş kozgaydıgan boldu mu? Xinhua munda haber tarqatdı. Amerika Qo'shma Shtatlarının prezidenti Trump 6. günü munda ko'rsatdi. Çavuşan'ın en oliy rahbari Kim Jong-un bilan shartlik suhbatlashishni xohlayman. Prezident Trump munda ko'rsatdi. Koreya bilan Çavuşan 9. günü ötküzülgan söhbet Pyeongchang Olimpik tantarbiya söhbeti dairesinden alqıp çıkış gerek. Prezident Trump şu günü Maryland ştatı David Lager'da munda ko'rsatdi. Men Çavuşan'ın rahbari Kim Jong-un bilan söhbatlashishga echib etish pozitsiyasi qo'llanaman. Lekin oldingi shart bo'lmasa bo'lmaydi. Amerika'nın meydanı intayin katı. Lekin oldingi shart bo'lmasa bo'lmaydi. Amerika'nın meydanı intayin katı. Çavuşan bilan Koreya 9. günü ötküzülgan söhbet doğrusu to'xtalganda Prezident Trump mundaq ko'rsatdi. Söhbet ötküzüşni 100% qo'llaymiz. Buningdan burun birinci ayının 5. günü Amerika Qo'shma Shtatlarının davlat ishlar kotibi Tillerson CNN muxbirinin ziyoratini qabul qilganda mundaq ko'rsatgan. Amerika Çavuşan meselesini diplomatik yo'l bilan hal qilishni umid qiladi. Lekin zarur topilganda bu diplomatik tirishchanliklar nihoyat kuchli harbiy kuchning qo'llashiga erishish lozim. Amerika'nın maqsadi Çavuşan yerim aralını yadrosizlashtirish. Prezident Trump davlat ishlar kotibigacha Prezident Trump'dan tartib davlat ishlar kotibigacha qaraganda urush tahdidini eg'izga olmadi. Lekin aktiv fikr qildi. Bu ish bir nuqtani tushuntirib berdi. O bo'lsa-mu Amerika hukumatining yuqori qatlamida Çavuşan meselesi de dastlabda o'rtaq tunishga keldi. Urush vositasi chetga chiqarib etildi. Amerika yanada harbiy tahdid bilan iqtisodiy embargoni moslashtirib, elib boradigan diplomatik yo'lni tanlab oldi. Elbette Amerika ezelden özgürlüşke mayir devlet. Birden mundaq deydi. Hazırki alakadar ifade bildirişlerine gelsek, şençilik derecesi zada qançilik. Vaqt hemmini to'g'ri isbotlaydi. Qandaq bo'lishinin qat'iy nazar, bularning hammasi kishini xushal qiladigan bir ishlar. Ya'ni urush bo'lmasa, kishilar xushal bo'ladi. O'xshashda biz buningdan ko'rib olishimiz tez emaski, Jungo bilan Rossiyaning tashabbuslari asosiy jihatdan to'g'ri bo'ldi. Shundaqla Çavuşan yadro qurollari masalasini hal qilishning chiqish nuqtasi bo'lib qoldi. Urush masalani hal qila olmaydi. Suhbat hal qilishning birdan-bir yo'lidir. Navbatdagi vaziyatdan qaraganda Çavuşan tashabbuskorlik bilan oqilonalik ko'rsatdi. Koreyada o'tkaziladigan Olimpik pressidan foydalanib, Koreya bilan bo'shish xarakterlik aloqa qildi Çavuşan. Kam uchraydigan bir ish. Amerika mundaq suhbat o'tkazishni xohlaydiganligini bildirdi. Xabarlarga asoslanganda Koreyaning prezidenti Moon Jae-in birinci ayının 4. günü Prezident Trump katılıp berip köngül bo'ladigan masalalarda fikir almashtirdi.
olimpik mezgilida harbiy manevr o'tkazmaydigan bo'ldi. Amaliyotda Çavuşan yadro krizisi davr bo'lg'ich bir davrga kelgan. Yoki urush, yoki chekinish. Amerika bilan Çavuşanga tushunishdi-ki, bunda qattiqlashib ketaveradigan bo'lsa, urush o'yinlarini o'ynaveradigan bo'lsa, hamma kishiga yaxshilik bo'lmaydi. Ish texmi xaroblashadi, xotmollashadi. Uning ustiga Çavuşan allaqachon o'zining eng zo'r siyosiy manfaatiga ega bo'ldi. Amerika oldingi safga harbiy kuchlarni o'rinlashtirib, Koreya va Yaponiyaga raketa sistemasi o'rinlashtirib, tadrijiy holda Jungo bilan Rossiyaga yuzlanib, strategik ustunlikni qo'lga keltirdi. O'xshashla Yaponiya bilan Koreyani tizginlashni kuchaytirdi. Jungo, Koreya, Yaponiya erkin savdo rayonini muvaffaqiyatli buzib tashladi. Dikkat vatandaşı. Jungo, Koreya, Yaponiya erkin savdo rayonini muvaffaqiyatli buzib tashladi. Çavuşancha. Vaziyat yomonlashib, yig'ishtirib olg'ili bo'lmaydigan bir holga kelguncha muvaffaqiyatli holda yadro qurollariga ega bo'lib oldi Çavuşan. Bundan keyin har xil ziddiyatlarni, inqilob ixtiloflarni to'g'ri bir taraf qiladiganlar bo'lsa, bir niyatda iqtisodni taraqqiy qildirishga o'tishili bo'ldi. Vaqtida yig'ishtirib elish Çavuşan bilan Amerika navbatda aqlonlik bilan tanlab oladigan yo'ldir. Yangi yilda yangi kayfiyat Amerika Çavuşan to'xtab qoladigan vaqt kelgan edi. Bu ishlardan shu narsani ko'rib yetdikki, davlatlar o'rtasidagi munosabatning asosi yanala manfaat. Amerika bilan Çavuşanning bu qatim Çavuşan yerim oralida tinchlikni ishga oshirish uchun haqiqiy tuhfa qo'shishini umid qilamiz deydi hurmatli vatandoshim. Hozir Çavuşan yerim oralining vaziyati shunday bo'ldi.